Moshinada yuraverib qoningiz aylanmayaptimi? Skuter olyapsiz, unda ham qoningiz aylanmayapti. Права so'raverib joningizga tegdim. Man sizlarga без расход, qoningiz aylanadi, uzog'ingizni yaqin qiladigan оптом velosipedlarni qabristoniga yetib keldi. Eng qizig'i, velosipedlar batdiki, ane mane velosipedlar bor, hammasi germanskiy ekan. Mana shu yerdalar любой ni tanlab oling, 800 ming so'mdan mana shu 50 ta velosipedimiz любой ga berib yuboramiz. Подростка o'ylab bor ekan, nevarangiz uchun yoki o'g'lingiz uchun sovg'a qilib yuboring, jichcha minalgan xolos. 700 ming so'mdan qilib beramiz deyishayotgan hoji tog'alarimizga mana ko'rishlaring mumkin, bemalol o'zidan minsangiz bo'laveradi. 1,5 million so'mdan shunday tanlab olishga bo'laveradi. U yog'i endi 3 million so'mgacha ketaverar ekan. Ana shu 3 millionliklar ham Germaniyada 500-600 yevro sotilgan ekan. Do'stlar, скидка narxlarda bo'ladi, bemalol tanlab olaverasizlar. Velosipedlar qabristoniga yetib keldik, bu tugagani bo'ladi. Naryoqda showroomlari ham bor. Biz hozir Namangan ustida, ya'ni Kuruyda oldidagi ukamiz yonida turibmiz. Sarvar edi, pastda nomerlarni qoldirgansiz. Foydasidan oldim, sizlar bonuslari bor, O'zbekiston bilan доставка kelishilgan holatda.